Assalomu alaykum. Hojiqul bobo va Ahmadqul boboning nevaralari, Nazirqul jon va Shokirjonlar farzandlarining bu kechadagi oqshom to'ylariga xush kelibsizlar. Bugungi kechamizning samarali yaxshi o'tishi uchun mana bir Hasanboyjon degan bir yaxshi suxandon yigitimiz bor ekan, shu yigitimizga so'z beramiz. Hasanboyjon. Rahmat, salomat biling. Ustozimizga o'rtacha qarzinglaringiz. Oilangizga tinchlik, totuvlik, o'zingizga esa uzoq umr, sihat, salomatlikni tilab qolamiz. Qani endi azizlar, barcha aziz mehmonlarimizni ushbu yoz kuz mevalar to'kilgan to'kin dasturxon atrofiga taklif etamiz. Oldingizga qo'yilgan noz va ne'matlar sizlar uchun muntazir. Marhamat, olib o'tirishingizni so'raymiz va barchangizga yoqimli ishtaha, xush lahzalar yor bo'lsin deya davrani davom ettiramiz. Yillar o'tib bu 70, mana 2 yosh. Samandar Gulnozaxon umrida yo'ldosh. Shul sabab egizdil kuylagay navo. Baxtiyorlar bazmiga do'stlar marhabo. Faxrlanib ilov yurt bilan, necha ulug' suxandonlar yo'li bilan, ustozim Hikmatillo o'giti tili bilan assalomu alaykum deyman ilmga. Hurmati jo burchi vafo. Baridanam ey muhtaram aziz mehmonlari, do'sti qadrdonlar, qavmi qarindoshlari, mehri qiyosh, keksayu yosh, hammaga, xoli-yu ammaga, kavjullarga, kelin divanlarga, og'alarga, tog'alarga, akalarga, ukalarga, opalarga, singillarga, yon qo'shnilarga, jon qo'shnilarga, to'y egalariga, uy egalariga, quda andalarga, hazrati insonlarga, xullas sadaq to'yxonasiga tashrif bergan barcha siz aziz mehmonlarga xush kelibsiz, xush ko'rdik deymiz. Azizlar, bugun Damobod qishlog'ining eng mehrli va doimo mehmondo'st xonadonlaridan sanaluvchi bugun Xo'ja Nazarlar qolaversa Hayitqullar xonadonida unutilmas qutlug' shodiyona to'y tantana davom etmoqda. Ya'ni bugun 18 dekabr 2013-yil mahovati va tarovati bilan qalblarda jo'sh urgan muhabbatlari bilan Samandar Gulnozaxon bugun baxt ostonasiga qadam tashlashdi. Ushbu baxt ostonasini yoritib, birlari oy, birlari quyosh bo'lib davramiz to'rida nur to'kib turgan 2 yosh to'ylaringiz muborak bo'lsin deymiz. Sizlardan unutilmas visol oqshomlaringiz bilan, kelinlik, kuyovlik liboslaringiz bilan chin yurakdan tabriklaymiz. Sizlarga dunyodagi barcha yaxshi niyatlarni armag'on aylab, to'ylar muborak so'zi qanoti ostida bugungi 2 yoshni baxt visol oqshomini ochiq deb e'lon qilamiz. Behri vafona, do'sti qadrdonlar, bo'ling bog'shom nikoh kechamizning aziz bir mehmoni. Azizlar, bugun mana shunday ajoyib kechamizdan qolaversa Samandar Gulnozaxonlarini baxt visol oqshomlarini Qonchi nohiyasining oliy toifali tasvirchilari, qolaversa sifatli kadr egalari akamiz Yorqinjon, qolaversa do'stimiz Toyjonlar bugun mana shunday ajoyib kechamizni tasvirga olmoqda ekanlar. Avvalo kamera ko'targan qo'llaringizlar ko'rmasin, boshqaningiz so'zlardan chiqmasin. Elimizni, xalqimizni doimo yaxshi kunlarda, to'ylarda bir-biringiz deymiz. Azizlar, bugun san'at bo'stonining yorqin yulduzi, sizdek san'atsevar xalqning betakror san'atkori, o'z ovozi, o'z muxlisi, o'z san'atga ega bo'lgan san'atkorimiz, yakdasta ijrosi, muhabbat kuchisi, shirin ovoz sohibi, Stabil noqisining o'g'loni, qolaversa Shukur Burxon nomli O'zbek drama teatrining yakaxon xonandasi Davlatbek Timurovni G'idras qarzaklaringiz ostida davriga taklif etamiz. Marhamat. Tingling, tartib qo'shiqlari Davlatbek, marhamat.
çıkan tuğla sevgilim vafadır aylay olsaydaz sevgilim vafadır aylay olsaydaz sevgilim vafadır aylay olsaydaz sevgilim vafadır aylay olsaydaz Assalomu alaykum. Chiqazli to'yxonaga yig'ilgan aziz kelinlar, aziz akajonlar, aziz onalar, aziz do'stlar, hammalaringni xonadon sohiblari nomidan xush ko'rishlaymiz. Baxtli saodatli bo'linglar. Qo'ldan kelgancha biz ham xizmat qilamiz. Rahmat. Davom etamiz.
Ovozlaringizga ovoz, san'atlaringizga san'at qo'shishni biz ham tilakdoshimiz. Bugun misli oy quyosh, bir yostiqqa qo'yib bosh, yangi oyda sohiblari, xillaski samandar Gulnozaxonlar. Azizlar, bugun Xo'ja Hazratlari qalbi sayyid qullar silolasining davomchilari. Bugungi baxtvisol oqshomimizning sababchilari, misli quyosh shu oyday yoki bir juft yulduzday porlab mustaqil hayotga qadam qo'ygan ikki yosh to'ylaringiz muborak bo'lsin deymiz. Sizlarga bugun nasib etgan ushbu baxt kelgusida farzandlaringizga nasib etsin. Poydevori mustahkam oila qilishingizni tilakdoshimiz. Samandar Gulnozaxon bir-biriga baxtli bo'ling. Hayot yo'llaringiz hamisha yod bo'lsin deymiz. Sizlarga baxtdan qolabilsa oliy taqdir qilamiz. Azizlar, bugun Samandar Gulnozaxonlarni baxtvisol oqshomlariga o'zlarining yaxshi niyatlari bilan, tilaklari bilan qadamlar ijro qilgan barcha aziz mehmonlarimizni, hazrati insonlarimizni qalb so'zlariga, niyatlariga, tilaklariga navbatlaymiz. Azizlar, ijozat bersangiz avvalo tabrik so'zlab o'tiraman. Keling, yo'llarimiz yonlarida guvoh bo'lib turgan guvohlardan boshlamoqchiman. Azizlar, ijozat bersangiz edagi tabrik navbatini qalbimizga kelganimizni eng yaqin do'stlari Asqarjonni mantabriga taklif etmoqchiman. Marhamat, Asqarjon, tabrimizga tashrif buyursangiz, avvalo o'zingizni ancha biringiz suv turda bergan ajoyib tilaklaringizni egarchi yo'laysiz. Qalbimizda bugun yoshli baxtli oqshomdagi tabriklar qismini sizning ajoyib so'zlaringiz bilan boshlaymiz. Marhamat. Do'st bilan obod gar bo'lsa u bayroni ham. Do'st qadam qo'ymas esa bayronidir qoshon ham. Assalomu alaykum, uzoqdan kelgan mehmonlar va mezbonlar. Ushbu kechaning sababchilari bo'lmish do'stim Samandar va uning umr shu kundan umr yo'l boshlab
umr yo'ldoshi Gulnazaxonlarning baxt mavsum kechasiga o'tirar ekanmiz. Men o'zimga bergan shu qisqa fursatdan foydalanib, bu 2 yoshga baxt, saodat tilayman. Doimo nimaiki yaxshi niyatlari bo'lsa, niyatlariga yetsinlar. Yana o'sha paytda o'sha farzandlar bilan shu mashina o'tiraylik. Rahmat Asqarjon, salomat bo'ling. Sizga baxt tilaymiz, nasiyaga emas baxt tilaymiz. Qizlik davri yetdi nihoyasiga. Kuyov bola yetdi jononisiga. Ijozat bersangiz so'z obadan beray. Kelinning eng yaqin dugonasi Zarifa xonga. Marhamat Zarifa xon davramizga tashrif buyursangiz, davramiz siz uchun muntazir. Shigit nahotgina kelinchak ta'zim qiladasta. Yonidagi yori lol qolib unga tutar guldasta. Nozik nihol kelinchak, to'ylaringiz muborak. Hashamatli koshona, to'ylaringiz muborak. Olam quvonch, hadya qiladi to'yladi. Aqliga sof kelinchak, xonadonim to'yladi. Qaynona qaynotaga izzatda bo'l kelinchak. Tong otib kun botguncha qismatda bo'l kelinchak. Marhamat. Buldek nozik qalbingizga muhabbat yo'l ochibdi. Alloh sizga juftlatmoqlik nasibasini sochibdi. Shunday qutlug' ayyom bilan birlashibdi yo'lingiz. Siz doimo ota-ona xizmatida bo'lingiz. Avvalambor assalomu alaykum. Uzoq yaqindan kelgan aziz mehmonlar va mehmonlar. Mana shu kechamizning yoritib turuvchi yulduzlari, dugona Gulnazaxon va ularning shu bugundan umr boshlari samandarbochalarning nikoh kechasida o'tar ekan. Men o'zimga berilgan qisqa fursatdan foydalanib, bu 2 yoshga uzoq umr, baxt, saodat, dunyodagi barcha go'zal tilaklarni tilayman. Dugonajon doim baxtli bo'lgin. Qizchalari Gulnazaxondek birdam go'zal bo'lsin. Eng avvalo shu 2 yosh bir umrga baxtli bo'lsin deganlar biroz qazaq chalamsizlar. Rahmat, salomat bo'linglar. Sizlar endi kavjonlarini, kelin digonlarini, quda tarafdan tashrif bergan barcha aziz mehmonlarimizni, uy egalarini, to'y egalarini, xonadon sohibi-sohiblarini, janniki bugun sadaf to'yxonamizga qadam yetishtirgan siz aziz mehmonlarni davramizga taklif etamiz. Faqat sizlar uchun sho'x-sho'x qo'shiqlarimiz jo'n bo'ladi. Bir qo'shiq kuylagin tabla tinglasin, bir qo'shiq kuylagin bog'la tinglasin, bir qo'shiq kuylagin qo'shiqqa qo'shib sevgin kuylagin sevgini anglamas. Qizlar tinglasin, sevgini anglab yig'lasin. Yana davrida Shahvoz xonanda Davlatbek Timurov kuylasin. Marhamat, qazaqlardan qolamiz. Sözlerimden şifa toplup sağ olayım. Gelgin gülüm erkelegin bağ olayım. Sözlerimden şifa toplup sağ olayım. Güzel dursan başa koşup Mevla'da. Canım seni asla geylerim Mevla'da. Güzel dursan başa koşup
zulmida Sanizlar keligar bo'lsadir gado San haylasang jarim qilsa zulmida Sanizlar keligar bo'lsadir gado
Eldor. Rahmat davlatli ijodlarga bir yomonlik tilab muhabbat qalblarda yashar ertakich. Shudur ko'nglidagi eng nozik tuyg'u. Shu tuyg'u sizni hech tark etmasin. Muhabbat bo'lmaydi, muhabbat mangu. Bugun ushbu muhabbatning bog'ida yana bir yangi oila barpo etilmoqda. Ushbu yangi oila sohillariga mazmunli hayot yo'llari hamroh bo'lishini, kelgusida albatta o'zlariga o'xshagan fayzli farishtali, dini diyonati mustahkam, odob va axloqda benazir farzandlarini voyaga yetkazishlarini, yuraklarda jo'sh urgan muhabbatlari tillarda doston bo'lishini Allohdan so'rab qolamiz. Samandar Gulnozaxon umringizni oxirigacha sevilib yashamoq siz aziz 2 yoshga nasib etsin deymiz. Boshingizda yonib turgan ushbu baxt chirog'i bir-biriga baxt uyingizni yoritib turishini tilakdoshimiz. Sizlarga baxtdan qolaversa oliy taqdirlab qolamiz. Azar davramizda qalb so'zlari, niyatlari, tilaklari davom etarkan. Ibroq endigi tabrik navbatini kelinimizni tog'ajonlari Turg'unboy akamizni men davraga taklif etaman. Marhamat Turg'unboy aka davramizga tashrif bersangiz, avvalo o'z nomingizdan, jamiki oila ahlingiz nomidan, bugun siz qatori bugun ushbu to'yxona mulatxonaga qadam danjida qilgan barcha aziz mehmonlaringiz nomidan bugun 2 yoshga qolaversa Samandar Gulnozaxonga o'z niyatlaringizni, tilaklaringizni yo'llab qo'ysangiz deymiz. Marhamat. Rahmat Hasanboy. Sizni ham topganlaringiz to'ylab bersin. Assalomu alaykum. Mana shu Sadat to'yxonasiga yig'ilgan azizlar, bugun jiyanimiz Gulnozaxon va kuyovimiz Samandar beklarni baxt to'ylariga yig'ilganmiz. Mana shu davraga to'y boshilarini taklif qilaman. Nazirqul aka, Zamirobga, marhamat davra to'yga. Zamirobga. To'y boshlariga yetib kelguncha mana shu 2 yoshga chiqar salomatlik tilaymiz. Baxtli taxtli bo'lsin, quvvali bo'lsin. Bu yonimga kel, marhamat. Shu xonadonni davomchilari bo'lib, ya'ni Nazirqul akam Zamirobga xonadonlarning davomchilari bo'lib, sizlarning xizmatlaringizda bo'lsin. Quvvali bo'lib, nabirali bo'lib, baxtli taxtli bo'lib yursin. Alloh inoyati bo'lmish farzandlar. Voyaga yetganda tengi topilsin, aql unoq bo'lsin, quda andalar, 1000 yillik oqibat qadrini bilsin. Kuyov podshoh bo'lsin, kelin malika. Yangi bir oila dunyoga kelsin. To'yga kelib bizni xursand qilsangiz, avvalo Xudo so'ng el rozi bo'lsin. Mana shu davrada onajonimiz, singillari, opalar nomidan ishtirok etyaptilar. Mana shu sovg'ani onajonimiz nomidan singillari, xolalar nomidan topshiramiz. Dedilarki, bolam ichra. Qolsa hamki bir dona ayol, zargar zoti kunduzi kecha bezagini yetarmish xayol. Beshik emas dunyo tebratgan. Qo'llaringni o'tsak bo'lar oz, oyoqlaring ostida ekan, jannat degan eng oliy e'zoz. Jannat onalarimiz oyog'i ostidadir.
Gulnozaxon Samandarbek xizmatlarida bo'linglar. Qizim, qaynotangni ota de, qaynanangni ona de. Shu xonadonni davomchisi, shu xonadonni xursandchiligi bo'lib, o'nib o'sib, shu xonadonga xizmat qilib yurgin. Baxtli taqdir bo'linglar. Rahmat. Hasanbay. Rahmat, salomat bo'ling, ajoyibliklar uchun, sovg'alar uchun. Biroz qasak chalganlarni ham mana shunday yaxshi kunlarga, to'ylarga yetkazsin deymiz. Dillarni zavqqa to'ldirib, dam obodda to'y bo'ldi bugun. Quvonchidan to'y egasin, so'ygani qo'y bo'ldi bugun. Oy qizlar ham yasanib, to'yxonaga yo'l oldilar. U yerda bo'z yigitlar yurakka o't soldilar. Oppoq harir libosida kelin kelar boshin egib, kov kelar xursandlikdan boshi osmonlarga tegib. Yor aytgan yangalarning dollar to'lsin uylariga, yor bilan to'ylansin o'zbegim tojigimning uylariga, o'zbegim tojigim boriga baraka degan ilm. Azdir shunday ekan, indiga tabrik navbatini qolaversa kavimizda jiyanchalari Davlatbek Sunnatullohni mandabari taklifdan. Marhamat, Davlatbek Sunnatulloh davramizga tashrif etsangiz. Marhamat.